Daniel alayhissalomni yonlarida pista daraxti bor, qurib yana ko'kargan daraxt. Mana 600 yil bo'lgan. Pista daraxti 600 yil. Фисташка. Qarang, ildizini ham. Pista daraxti shunday katta bo'lib ketgan. Bir yili qurib, 600 yil, bir yili qurib yana ko'kargan. Meva qiladi. Mana уже ko'karishni boshlayapti. Hozir bahor-ku. Mana. Ko'karishni boshlayapti. 600 yilgi daraxt. 60 yil ketdi. Daniel alayhissalomni qabrini yonida. Doniyor payg'ambar. Bular turistlar. Mana bu chillaxona bo'lgan ekan. G'orni ichida tog', tog'ni ichini ulashgan. Bu pastlar. Tushirib qo'yaman. Yo'q, mumkin emas. Hozir kirgizganman-ku. Doniyor alayhissalomni qabrlari. Doniyor payg'ambarimizni qabrlari deyishadi, qizim. Qabrlar. Mana bu Xo'jay domlaning qabrlari.